sizden soruşturayım. Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Rahmat. Var mı sizler, aman mı sizler? İstiklerde, çerçemezden. Yok. Burada yakışmışsınız. Rahmat. Çerçepom yapsınlar mı? Guru. O ziller çerçeme yapsınlar mı? Rahmat. Ertalaptan çakırmışsınlar. Zor uygunu geldik. Ertalaptan. Bilamiz, ijodkorlarda vaqt doim tig'iz bo'ladi. Shunday bo'lsa-da, mana shu vaqtingizdan yemay kelgan ishchilar avvalo rahmat sizlarga. Endi albatta savol tug'iladi. Tongni qanday qarshi oldingiz yoki odatda qanday qarshi olasiz? Guruh aytdi-ku, er tarafdan yo'q. Sizdan bilib qiynalganingiz. Mayli, o'zingiz ayta qoling endi men. Uyalaman desam. Tongni yaxshi qarshi oldik. Hozir ta'tilga chiqib oldik, mana. Teatrimizdan. Teatrimiz ta'tilda hozir. To'y bo'lsa bo'ladi. Lekin boshqa ko'chanishlarim deb mannaqasiga uyg'onib soat hali 10 minut bor ekan, yana uxlasa bo'ladi. Lekin yo'q, kech qolganingiz yo'q. Kutib turgan ekansiz mana biz kirganimiz. Biz o'z zamonimizga kelish. Ha, Polatga tezroq kel, tezroq yur birga boraylik degan bo'lsa kerak-da. Shunaqa bo'ldi. Yaxshi. Şu taniqli aktyor ve rejissyor dublaj ustasi Faxriddin Shamsimatov suhbatlarda bir mana shunday gaplari bor edi. Har qanday teatr aktyori ham baribir ichidan ko'proq kinoda rol o'ynashni xohlaydi. Baribir ichida mana shu niyati, orzusi ijobat bo'lishini xohlaydi. Sizlar uchun qanday? Endi bilasizmi, agar har bir aktyor baribir ham kinoda o'ynashni xohlaydi, seriallarda, teatrda. Endi teatrdan ko'ra ko'proq kino, serial o'sha aktyorlik ilgi ko'proq tanitadi. Shuning uchun bo'lsa kerak deb. Endi ustozimiz Faxriddin Shamsimatov ular bilan yaqindagina bir serialda dublyajda ishladik. O'zi shu narsa bo'yicha ko'p nima deydi? Bahslashdik. Nimagaki ularni o'sha ovozlashtirish jarayoniga borishimda ko'p kech qolib bordim. Sababi teatrimizda yaqindagina spektakl topshirdik. Repetitsiyalarni deb kech qolib bordik. Lekin o'shanda ham teatrdan keldim ustoz desam, har doim to'g'ri tushundilar. Teatr to'g'ri, bu san'atkor agar teatrni tanlagan odam bo'lsa fidoilik qilish kerak, men uni tushunaman. Lekin teatrda qolib ketmagin deb mana shunaqa gaplarni ham aytdilar-da, shu gapingiz to'g'ri kelyapti o'sha fikrlariga. Kino teatr o'zi ikkalasi ham bir xil narsa. Faqat men o'zimdagi jarayonni aytadigan bo'lsam, kinoda rol o'ynadim. Bo'ldi, repetitsiya qildik, tayyorgarlik ko'rdik, kiyimlarni tayyorladik, ozgina sahnalarni ishladik, rol o'ynadik, ketdik. A teatrda oylab 3 oylab kerak bo'lsa, 4 oylab nima deydi? Repetitsiya qilasiz, bitta asarni ishlaysizda, bitta o'ynadingiz, yengil tortasiz. Keyin sog'inib qolasiz o'sha jarayon. Ertasiga uyga borganda yo'q o'sha repetitsiya, voy, bezor bo'lgansiz o'zi, bir kun oldin, ikki kun, qachon tugaydi bu, lekin keyin sog'inasiz. Kinoda tugadi, bo'ldi. Endi keyingi kinoga o'tamiz bo'ladi, keyingi ishga o'tamiz bo'ladi. A teatrdan o'sha sog'inch qolib ketaveradi. Voy, bekor tugab qoldi degan narsa. Albatta, teatr san'ati bu jonli san'at. O'sha bir marta kinoda dubl, agar o'xshamasa, yana dubl olishingiz mumkin. To'g'ri, kinoniki ham qiyin. Teatrda bab, teatr mening nazarimda bab teatrdagi qiyinroqdek bo'ladi. Teatrda ishlaydigan odamlar teatrdagi peshona teri to'kiladi-ku, qiyinchiligini va shirasini bilishadi. Bo'ladiki, sizning ovozingiz hozir men uchun yangitdan kashf bo'ldi. Ovozingiz boshqacha ekan, jarangdor ekan. Siz ham dublyajlarga borib turasizmi? Men borib turaman. O'zim o'ynagan o'sha seriallarda, kinolarda biz o'zimga o'zim ovoz beraman. Boshqalargacha. Chaqirib turishadi endi. Ko'proq asosan shu teatrda. Ovozlarini o'zlari uchun asraydi. Guruhga yaqinroq yursangiz, ana qozonga yursang qora suyuqadi deyishadi. Chunki guruh ham boshlovchi, ham to'ylarda xizmati. Bitta raqqosi hamda qo'shiq aytmaganingiz qoldi guruh. Sizni hali bilmaydim. Yaxshi. Bilamizki, mana shunday sahna ko'rinishlarda albatta o'zingizni yodingizda qolib ketgan o'sha obrazlaringiz, so'zlaringiz, nutqlaringiz bo'ladi. Balki mana hozirning o'zida bizga bir ijro etib berarsiz. Parçaları. Juda ham yaxshi bo'lar, to'g'rimi, Bostixon? Yoki she'riy parchami, yoki qanaqadir monologmi, farqi yo'q o'zingizlar. Sizlangiz birgalikda sizsangiz alohida alohida. Gulruh bilan teatrda rollarimiz bor. Yo'qdamiz rollar. Otasini qizi degan spektaklimiz bor, o'shanda o'ynaganmiz. A siz ota bo'lganmisiz? Jimmy. Sochi kim bo'ladilar? Ana. Qoyil. Men bejizga taklif qilmagan ekanman dunda. Bilib taklif qilgan. Lekin boshqacha obrazda bo'ladilar u yoqda, xayolparast.
Razı bolasın mı, yok mu? Albatta yok. Albatta yok. Kızlarını karan, hayal parasılar gerekmez bunlar. Yok, onu anı, o obrız şuna ki, fakat hınçı kinolarda kuradı. Zantiymazdayız. Çıkmazsın. Hayalıdı, anı kayın. Şahruhan. Da, Şahruhan, Cemiyan. Layça, layça. Hınçına kalabildi kuradı. Hoş, icra etkiler aslında. Miyası uzmagen hali. Baş bolu okup gitken. Demek? Seni tamam şey bilen takip kusak bol erken. Kaysi spektakl? Otasının. Otasının kızı. Zor iken, zor. 40 yıl buldu. Bunaka tiyatr sahnesi de en uzak gitken spektakl hali bulması. 40 yıl yedi. 79 yıl sahnelleştirilgen. En ahirgi nergizelerden mi? Hazırca. 79 yıldan beri tiyatrımız sahnesi oynayıp geldi. Zor. Gelin yine söz ispatı bilen bulsun. Şunu icra etti verinleri. O zor bolardı. Hayal parast hem de onu sevgen yara. Mayli Polat aka, qaysidir qismini ozgina ajratib qo'ying. O'tirgan joyimizda? Farqi yo'q. Yo, xohlasangiz turishingiz mumkin, xohlasangiz. Faqat shu chiqib ketib qolmasangiz bo'lgan. Bitta anaqada. Kelishaveringlar, bemalol. Kelishaveringlar. O'tirgan joyimizda. Ana istechardi-yu, ponnik ishlilik deyshardi, ponnik ishlilik. Bo'pti-da. Men o'sha chiqib kelaman-ku. Xotinim qani deysiz o'sha joydan? Qila qolaylik-a. Bo'pti. Xo'p, gaplaringizni o'ylab oldingizmi? İsladım. Gapiring. Men tanidingiz mi o'zi? Men sizni qayerdan taniyman, kimsiz? Tanimadingiz mi? Tanimadim. Yulduzman-ku. Qanaqa yulduz? Indiski yulduz. Kimsiz? Meni hamma yog'im indiski. Yurishlarim, turishlarim, qarashlarim indiski. Yo'q, e? Ko'raylik-chi? Ishonmasangiz, Jimmy, Jimmy deb chaqirib ko'ring, sizga ko'rsatib beraman indiski qarashdi. Jimmy, Jimmy. Indiskini ko'rganmisiz? Hind qizlari demaydi bu. Toçkası buladı bir yerde. Kipriklerde oynatıp Jimmy dedi. O şuna kadar çakırayım. Jimmy! Jimmy! Tananeyum! Gördünüz mü? Haa. Hınçı karış bu. Uçmarta karıydı. Tıgış! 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 Liboyin diskin o da şuna kadar. Jimmy degen zakonu git buladı da. Koçada gidip soldan banditler çıkıp buladı. Banditler de şifi buladı da, Jimmy'ye karab, Jimmy, come on, come on, dedi. Jimmy, come on, come on. Zor lekin, qoyil, aynısı. Tıkış, tıkış, qoyil lekin. Toçkası buladı. Yaxşı spektakli ya. Şu dakikalarda bana şu soru vermekçim ben. Yani, qaysi rolünü niyet kılasız? Yaşlıktan yok ki, hazırgi payitte qaysi rolünü icra kılasız, niyet kılasız? Tarixiy mi yoki bo'lmasa klassik asarlardan mı? Gapirasan. Men o'zi hali san'at institutiga o'qimasimdan oldin ham maktab darsliklarida ham o'sha Romeo Juliyetta asarini o'qiganman va kinolarini ko'rganman. Har doim o'sha Juliyettani obrazini ijro qilgim kelardi. Institutga kirganman, bu spektakl olinmadi. Lekin buni qarangki teatrga o'sha kirishimga asosiy sabablardan biri ustozimiz o'sha Olimjon Salimov shu Romeo va Juliyetta spektaklini olmoqchiman deb casting e'lon qilganlar, shu Juliyettaga o'xshaydigan qiz yoki boshqa. Shuni eshitib men borganman. Mana 1 yil, 2 yil bo'lyapti, hali bu spektakl olinmadi, lekin mana yaqindagina bizga aytishdi, e'lon qilishdi. Mana ta'tilimizdan so'ng mana shu spektakl xudo xohlasa olinar ekan. Men yengishim arib turibman. Yengishim tayyor. Xalitdan. Ko'chada ham shunaqa yengishim arib yurdi. Shu xohlagan teatrda bo'ladigan bo'lsa, mana shu Juliyetta rolini ijro qilishni xohlardim. Yaxshi. Niyatingizga yeting. Polat aka. Bilasizmi, unda mana shu rolni o'ynayman deb orzu qilmayman. Qanaqa rol bersa ham chin dildan ijro qilib, kichkina rol bo'lsa ham, rolni katta kichigi bo'lmaydi deydi. Ozgina rol o'ynasangiz ham, tomoshabinlarni yodida qolib ketadigan rol bo'lsa, o'sha rolni qo'limdan kelgancha chiroyli qilib o'ynab berishga harakat qildim. Lekin yo'q, men aynan Otello'ni o'ynayman degan unaqa o'y xayoldan yiroqsiz. Romeo'ni o'ynayman demayapsizmi hozir? Endi Romeo'ga to'g'ri kelmayman. Lekin obrazingizdan, tashqi ko'rinishingizdan o'sha o'zbek o'g'lonlariga o'xshaysiz-da baribir. Tarixiy meni fikrimcha Shiroqni ham o'ynasangiz bo'ladi. Qanaqa qalaqa? Mana qarashadi-yu.
To'g'risi bu chin ko'ngildan aytayapman. Shiroxon baribir tarixiy obraz. Bilamizki, ijodkorlarning har biri o'z ustida tinimsiz ishlashadi. Shu she'riy parchalar katta-katta bir poemalarni yodlashadi, kerak bo'lsa. Yo'q, sizlarda ham bor mana shunday sevimli she'rlaringiz yoki bo'lmasam asarlaringiz, shulardan bir iloji bo'lsa eshitsak. Teatrimizda mana 30 ga chiqishdan oldin yillar armoni degan Abdulla Oripov hayot ijodiga bag'ishlangan spektakl topshirdik. Abdulla Oripovni rolini ijro etdim. Yaxshi, muborak. Endi ancha-muncha she'rlari bor, juda ko'p she'r yozgan. Bu she'rlarni yodladik. Umuman hayot haqida. Shu qanaqa qiyinchiliklardan o'tgan, hozirgi eng oxirgi kunlarigacha bo'lgan voqealarni shu 1 yarim soat davomida ko'rsatishga harakat qildik. Hali premyera bo'lmadi. Endi xudo xolasa, Yangi mavsum. Yangi mavsumdan karantinlar ochilib qolsa, teatrlarga ruxsat berishsa, ana o'shanda premyera qilib, sizlarga ham taklif qilamiz. Yaxshi, yaxshi spektaklga o'xshayapti, Abdulla Oripov. Yaxshi, muborak. Endi hamma she'ri bir-biridan yaxshi. Juda ham. O'sha spektaklda shoyi bor. Tuxumdan chiqdi-yu keltirib uni shu loyqa hovuzga tomon otdilar. Tashlandiq ushoq yeb o'tadi kuni, xor xas xazonlar ustini yopdilar. Dunyoda ko'rgani shu tor hovuzcha va mudroq tollarning achchiq xazoni menga alam qilar tilla baliqcha bir ko'lmak hovuz deb bilar dunyoni. Juda ham chuqur ma'nosi bor, a? Mana shu she'rim uchun boshimga nimalarni solishmadi. Ne azoblarni ko'rmadim dedi da bular. Nima joylaring bormi? Ha, qoyil ekan. Buyruqdan eshitamiz endi. Buyruq ham oz qolishmaydi hozir. Aforizm, sitata. Yo'q, javobchi emas. Boya aytganimdek, she'r o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Mayli, Zulfiya qalamiga mansub hayot she'rini ijro qilib beraman. Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Sevish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi, yo kimxob? Yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naqd oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboq. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim. Ayrıldım, kuydum. İzzet nima bildim. Şu da bir yaşaş. Hayır, barak yerler. Konuşmaydı da. Tamam, takdir izlerimizde. Çıralı sıfat için teşekkür sorularımızda. Yok demezdim. Cevap vergeniniz için rahmet. Bir daha yakışık sıfat mı oldu? Keyfiyetimiz kurtarıldı. Teri tamoşa birler ham sizden kurup maza kılıştı. Benimce oy bağını bursa ham, ekran karşısında bursa ham. Bir gelişip sohbet kurup maza kılıştı biz ham. Juda ham maza kıldık, teşekkür. Taklif uchun sizlarga ham rahmat. Baribir shirin diydor yaxshida. Ko'rganimdan juda ham xursandman. Ertalabdan taklif qilganingizlar uchun katta rahmat. Sizlarga ham omad. Ertalabdan uyqumizni buzganingiz uchun yangi chiqdi. Yangidan yangi obrazlarni, rollarni gavdalantirish nasib qilsin. Ijodiy muvaffaqiyat tilab qolamiz.